Barchalarga assalomu alaykum. Bugun biz mana Madlen ofisidamiz. O'zbekistonga kelganman bilmaganlar uchun. Va shu bilan bilasizlar, anchadan beri video chiqarmaganman. Shu sabab bugun Madlen bilan 20 minut pointga open pack battle qilamiz. Bitta братан, donator братан donat qilib akkauntini berdi. Брат ga ham rahmat. Sizlarda ham bo'lsa, Madlenga yozsanglar, donat servisga bemalol open pack qilib videolarda olamiz. Demak, bugun biz open pack qilamiz. Madlen ham shayda. Akkaunt ko'rib turibsizlar. Hozir mana uni ikkita aylantirsak, keyin qolganiga draft ochamiz. Обязательно Ronaldoni olishimiz kerak. Да, barchalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek o'sha Madlen va Banana. Bugungi videoda u donator брат imiz emas, men donat qilib berdim Abubakirga. Anchadan beri Albatta. Kanalingizda faqat Jamesga open pack bo'lyapti, shuning uchun jigarim, давайте bugun bomba video chiqsin deb to'g'rog'i Nurullo degan bitta ukamiz donat qildi. Shuning uchun bugun jinni open pack bo'ladi. Просто bunga yarasha like ham bosib qo'yishinglar kerak-da. Like bosib qo'yinglar. Anchadan beri video chiqazmaganman, shu sabab like bosinglar bunaqa videoga. Mana anchadan beri chiqmaganiga зато zo'r chiqyapti. Qani? Bittadan siz oching birinchi. Arzonini. Arzon. Baribir hech kim tushmaydi-yu. Bironta sariq yuradi, shunday sochimni kalga yozaytiraman. Hozir Bu 5 ming. 5000, ну, o'rtacha. To'xtang, aytmabmiz u. Nimani? 119 o'yinchiga bir ball. Ballanimi? Да, ballani tepa, O yog'ini. Tepaga nima qilib qo'yaveramiz. Если что, open pack Ya, battle o'zimiz ham deb nima bilamiz. qilaveramiz, да. Bu meniki, men aytib Bilmaganlar uchun. Ih, Yo'q, мусор. Hali Jamesimiz bor, qani draftga kiraylik, ey. Draft to'xtang, birinchi manovi 1600 likni olib qo'yaylik, qolganini nimaga ochaveramiz? Qolmadimi bayda? Qarang, 118, 119, 120 ga ball beramiz. 117 larga yo'q. 118 ko'p tushadi. Ha, вот mayli. 118 Bo'ldi, ko'p bo'ldi. tushmaydi. Bir balldan. Наоборот, 118 tushsa, uni haligidaqa pol A yangilanib qoladi. Bo'ldi. Ronaldoga 2 ball. 3 ball. 3 ball, давай. Birinchi ochasizmi? Olsega, Ronaldoga 3 ball, qolganlari 2 ball. Aha. Давай birinchi bittadan ochaychi. Давай. Madlen ochyapti. Ochyapti. Да, endi Abubakir. Havolay bunday olganda qulay. Bugun bironta игрок tushsin, qani? Bo'lmasa 3 ta 3 ta qil ochaylik. Yurib tushgan ekan. Kim shu? Ha, yo'q. RB Borussia Dortmund. Kim bu брат? 115, ну, мусор. Qarang, 3 ta oching, keyin men 3 ta ochaman. 3 3 ta qilib ochamiz. Bitta bitta qilsak nima bo'lib ketar ekan? Yo'q. Мусор. 100%. Endi sizga yuradida. Endi sizga yuradi. Ata Yo'q, yurmasa yurmaydi, yurmaydi. Да, birinchisi ketdi. Xo'p, ikkinchisi. Bu video bir 500 000 просмотр urib bermasa, omma rozi emasmiz. Rostdan like bosib Uchta qo'yinglar, ochdingmi? jigarlar. Ha, 3 ta ochdim mana. Oo. Oxirgisi. Xayr. Sizga ham 3 ta ketadi tepadagi James bilan. Ha, yurmasa sizga qoladi-da. Да. Yurmaydi. E, ha, sizga qolar ekanda yurishi unda. Да. FC pointga bitta ochaman hozir, mana Ha, bo'ldi, o'yin sizga tushadi. ekanda mana. Qani? Shpo. Ha, 118 tushgan makonniki 19. Bilmayman akkaunt. Qaramadim. 115. Qani? 117 mi yo 115 mi? 115 ekan. 115. Yig'ishtiringlar mana брат larni, ey. Men bir dona ochdim. Bu mayli. E, oching. Abubakir aldab qo'ydi. Ey. Aldab aldab iPad qo'limdan olib qo'yapti. Xo'p, ikkinchisi, mana uchinchisi. Draftlar ko'p o'tirmabdi, bitta to'pis draft. Qani? Qani? O'tgan safar ham mana shu akkauntda chiqqanda nima? Hop, Ha? epak Opa, yurib ketdi. opa. Yana o'sha. Bizga bu tepa yurmas. Qaysi bo'ldi? Да, yig'ishtirishimiz kerak mana shu bilan. Tovushlarimiz menimcha o'ta O'rganib qoldim. Qattiq boryapti degan umiddaman. Al Jubayr. Ani yurmayapti tepada. İşte nechta och beradi? 10 ta ochdingmi? Uchinchi och. Germaniya, CB. CB, Jonathan I. Ha, 118. Oo, 118, bir Tushgan ball. Ekan. Bir ball, bir ball. W W. Bir ball mana. И Pastdagi draft haliginaqa ham yangilanib qoladi. Ha, oching. Vo, somsa bo'ldi-yu, chat. Ronaldo tushmadi. Ronaldo tushganmi o'zi bunga? Yo'q, menimcha Ronaldosi yo'q. 2 Ko'rib beraylik akkauntni. 3. Somsa bo'ldi, to'xtang, akkauntni bitta Akkaunt ko'rib beraylik. ko'ringki. 127. Ronaldo yo'qmi? Hali 127 deb man nima qilyapsizlar-u? Nima deydi? Editlar qilyapsizlar-u. Ikkalamiz o'tirganimiz ham edit qilib qo'ya. Qani, Esichi inventarga akkaunt kiringchi. Nurullo degan братишка miz akkaunti. Inventarga. Uuu, Ronaldo qani? Ronaldo yo'q ekan, Ronaldo olishimiz kerak. Kimmix balobattallar bor ekan. Manular Ronaldo qarang yo'q ekan. ko'pligini. 127, wow. Sizlar ham donat qilmoqchi bo'lsanglar, biz donat servisdan bemalol donator bo'lsanglar, ko'p donat qilsanglar ham shunaqa yozib, akkauntiga bersanglar agar xohlasanglar. Да. Agar donat qilib turib open packka beraman degan odamlarga men o'zimni nimamdan скидка qilib Qani? beraman. Necha? 3 ta ochib Uchta bo'ldingizmi? ochdim, O'ta ha. tez u. Tez, Hech kim tez. tushmayapti, nimaga u nimadan? Bitta uni 118 bekor tushdi o'sha boru. Kuydirib yubordi hammasini. Так, bironta o'yinchi ushlab chiqib ketaylik. Просто так chiqib ketganlar. E o'sha kuydirib yubordi boru. Qani? Bekor tushdi ana. Yurdi. Yana shu брат tushib qolsa, Fransiya. Fransiya, SB va endi Upamecano. ha, Upamecano. Boshqa, no, 116 ga Palioda. E. Ну, atak haliginaqasini tugatib qo'ydim men. Garantini. 1 2 2 3. Yo, mana tepada yursin. Ey. Shuncha ko'p o'yinchi tushgan Akkaunt yurmayapti. endi o'yinchisi ko'pligi uchun mana shunaqa yurmayapti. Hali 14 mingta FC pointimiz bor. Bemalol yayrab open pack qilamiz. 2 menga ekanda. Yurmasa hozir. Yo, sizga ekan. Vo, Menga. tepadagi ham yurmadi. Men sizga ekan. Mana hech kim tushgani yo'q. Shunday Ronaldo tushib qolsa. Sochingizni kalga. Ronaldo tushsami? Men 3 talida tushsa oboraman. Tushmaydi. Endi ko'p o'yinchi tushganiga bergisi kelmayapti. Atay 118 tushdi, kamda u, kam. Bitta 118 nima qilib beradi? И eng qizig'i u tushgan hamda. Qaytganda almashtiryapti o'yinchilarni. Ana sizga qolibdi 100% walkout. Да, брат, bitta yaxshi yaxshi narsa Tepada yursa. tushdi. Billa yurmadi, man osib qo'yaman hozir biron nimaga man. Germaniya. SB Mateusz tushmaydimi shu? Kim bu? Kimmikmi? Pavlovich. Pavlovich. Bu birinchisiga 116 ga ham ball beraylik. 0.5 dan. 117. Ya 117 bo'lsa sizga tushib qolishi mumkin. Давайте hozir Qarang, Aka. bunday 3 ta ochsa, Har bitta ochishimiz mana. Har bitta ochishimiz, tasavvur qilinglar, 25 mingdan. Yemanu yurgisi ham kelmayapti yani. Bir nima bo'lgan bu? To'xtang, bot akkaunt, bot состав ga o'tkazaylik. Haqiqatda 120 talik uchun akkaunt Qaysini o'zgartirsak bo'ladi? Turishini qaranglar. Tepadagi teamni o'zgartira oling. To'xtang, yangi komanda ochaylik. Sotib olamizmi? Hmm. Давай. Anadan sotib olish kerak ekan. Ну, haligindan qilavering, birinchisini o'zgartira oling. Aniq. Ha. Hech narsa o'zgarmaydi, давай. Ha, bu head to head ko'rishyapti. Bu ham head. Mayli, mayli. Mana shuni o'zgartira olamiz. Bunda что-то o'ynamaydiganga o'xshayapti. Maksimum 70 qilsak. Ana. Mana jigarlar hammasi chayda. Yu, voy. Albatta, beling. Qiyomatli jigarlari. Hammasi kuchli o'yinchilar. Ular qattiq o'yinchilar, ko'rasizlar. Bironta o'yinchi tushmaydi hozir, ko'rasizlar. Voy, tepada. Bu ana. Bu ana 66 over. 69 qilma deydi shuni. Ochinchi endi. 69 qilganimizda tushardi ama bironta o'yinchi. Qani? Elmaliya. Hech kimsa ani yursin tepada. Ya'ni 14 ming FC pointdan 11 ming qoldi уже. 10 ming ketdi. Oo, hech kim Tamom. tushmadi. Yoki draft olganimiz yaxshimikan? Ну, FC point yaxshiroq-da. Draft qancha beradi? Ikki bir xil ikkalasini puli. Bu. Tushgan o'yinchi. Tushgan o'yinchi Germaniya, TD, TD. Ну, хуйня. Yaxshi emas. Draft qancha arzon, arzonga tushmaydimi draft? Bir xil FC ikkalasi. pointga. Qarang mana 2000 FC point bu 10 tasi, Ha. unda ham shunaqa. Bitta 10 tali ochib yuboraymi? Ochinchi. Bismillah. Ha, bittadan. Like bosib obuna bo'lganlar uchun mana. Bittadan 10 tali ochamiz. Shpoq. Hech kim tushmadi. Ey, nimaga? Bizga bir o'yinchi bermaysanmi? Ispaniya. Hi, Fransiya? Hi, hi, hi. Ey, mana 116 va. Fransiya deb qo'yam. Bitta Da, ikkita 115. 116. Ho, bizga Cristiano kerak. Ronaldo, my bro. 5 ta bittali, давай. O'ntali. Да, bo'pti, 10 tali. Qani, уже ozgina qolibdi grandga. Necha zapson, справа o'tirish. Ya, chichvadis. Yo'q, Yo'q, hech kim yo'q bu yerda. Ispaniya. Fransiya u. Ha. Hozir menga tushgan игрок tushyapti sizga. Odam ekan, mana bola. O'zidan ketib qolibdi-yu. Bitta haligini ushlab oldingiz, а так 20 talikka omadim kelsin-da. Nima deb o'ylaysiz? Omadim kelarmikin? Ginida tushdi. E, nima, yuravergin. Men yig'lar ekan, voy yurmasa. Voy. Tomchi ekan bu. Qani, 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 bismillahirrohmanirrohim. Qani, qani. Voy, tepada yuray, Ronaldo, tush. Cristiano Fransiya. Ronaldo. Yo'q, yo'q. Pashka. И bayroq yashirilgan. Smakan. Hali kuni g'alati o'qib yubordim nima shuni. M Kim bilan bu K bola? adashtirib. Ronaldo. Qani, ey, Ronaldo. Adashtirib. Fransiya. Hi. SB. Anu yana tutyapti. Voy, bu. Ey, mana yo'qotinglar mana gol edi. Odam emas ekan bu. Yana 70 taga qaytardi. No, no. Ну, бля. Endi uni sotib olamiz ekanda. Iloji yo'q endi. Shuncha ochib. Qo'li omadsiz ekanda. 118 O'ta omadsiz qilishdi, bildingizmi? Да, lekin men ha, omad o'tgan safargi videoyimdan bir normal odam tushmadi. Xo'p, men 3 ta ochib bo'ldim, yana bitta ochib qo'yay. Ochib qo'ydi. Так. Yana ana брат tushsa, shunda osaman o'zimni. Argentina va Di Maria. O, Di Maria. Ну, нормально. Qani? Qani, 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 qani. Easy. Qani, qani, qani. Elba. Qo'ysin. Omadsiz bormi? Oltasi muomala qiladi. Hmm? Boksda. Bu а так haliginaqasi ham yo'q ekan. Internet qatib qoldimi? FC'ni o'zi qatib qoldimi? Ha, FC'ni o'zi qatib qoldi. Hop, boksda nimalar qolgan asosiy sovg'alar? Boksda normal narsa qolmagan. Ha, 600 anonlar pointga ekan. arzimaydida. Shu, shu, chiq, chiq, chiq. Ey, yomon qatyapti-yu bu. FC'ni bagi. Kirib chiqib oling bitta. Jonajon bagi FC, FC Mobile'da. Evet. Xo'p, kirib chiqib yubordik. 3 ta ochishim kerak men. Да. Oy, mana shunday yurib Ronaldo tushirsa bo'ldi bu. Tushmaydida Ronaldo. Yuryapti. Tepa yurmayapti-da. Germaniya SBmi? Va SB tushganda yaxshi edi omad. Ha, да. Hali o'zgaradi. Да. Tiller. Qani ochinchi bismillahni aytib, shunday tushib, shunday tushib Xo'p, qolsa-da. qani jigarlar, ну. Men umid qilmayapman hech narsani, to'g'risi. Ну, lekin Portugaliya. Yo'q, sen yo'q o'yna. Hilal. Если nima bor oldimizda Nodirbek kameradan yashirib qo'yganmiz. Biz Abakir kanalimga chiqmaysan deb yomonlarni urishdi. Ya, aldayapti, turibdi. Ey, hech kim tushmaydi mana. Portugaliya Qani mana Ronaldo. Tushmaydi. Tepada yursa Ronaldo. keyin tushadi. Cristiano. Tepada игрок. Birontasi yurmayapti. Bu odam emas ekan mana bu. Germaniya, давайте Germaniya. Левада, брат. Bu братан. Qaysi komanda vardı? Bilmiyoruz, biz qanaqamiz. Abubakir nimasida? Komanda qani? Если что, kommentga tushib Mana shu odamni yomonlab ketinglar, iltimos. Voy, mana. Yo, hech bo'lmasa bunday tepada yursin, to'g'rimi? Xursand Yo'q, bo'laylik. Yurmaydi. Kim tushsa ham. Hech qachon yurmaydi siz bilan bizga. Germaniya. Emas, anavi брат. Ey, 115 ga ham yuradigan qilib qo'ying. Uni o'rniga bir нормальный игрок ber. Menim o'tgan safargi open pack'im ham meniki omadsiz bo'ldi. Hech kim olmadimda. Ochsiz uchta. Ikkita Diaz tushdimi? Yo'q, nima tushibdi? 10 ta shansimiz qolibdi. Mana 10 ta shans bor. No tushmaydi hech kim. Roberto ham tushmaganmi, tushganmi Roberto? Bilmayman, bu yerdan hech kim ololmaydi. Olise tushsin, Ronaldo tushsin, давай. Так, oxirgi sanoqli daqiqalar. Ну, bilay. Latif Qo'ydimi? odamimiz ekan, o'sha Lidon bir nima. 2-0 yutib qo'ydimi? Ha. Endi hali shansi bor, ikkinchi kichkina shansi bor. Ikkita ochib qo'y. Yeah, walkout mana. Hech Qarang. kimi bermadi. Mana hozir Ronaldo tushmasa yo'q, sertifikat tushmagan tushsa ham sochidigan bo'ladi. Bu bilmadim. Ну, Ey, İyi bo'ldi. Shu Kobel. Kobel. А так Kobelda statistikasi пиздец. O'ynatishlik. Bu Oxirgisi ham yurib ketdi. Xorvatiya, Luka. Kam. Luka, Luka yo'qmi? Ey, Luka. Wow! Luka Modric Bundesligada-yu. Nima qilyapsiz? Bitta otishni berib qo'yagan menga. O'zi otib bermadingizda yaxshilikka. Qaranglar. Grafika ham yaxshi bo'lmaydimi? Hop. Admin bo'limiga kiraylikchi. Hop. Necha ming Necha to'p ketdi pul Ronaldo? bo'ldi? Bilmayman, bir 30 ming. Bruno'ni olinglar deyapti, aka deyapti. Bruno olamiz. Ronaldo turganda Ronaldo Qolgan kerak o'yinchi emas emas-da. deyapti-da. Strikerlar Ha, ko'p alo, deyapti. ha. Ha. Vay. Так, mana shu yerda o'zinglar hozir bir hozir 10 mingta bo'ldi, где-то bir 15 mingga yaqinlashsa. Endi akkaunt Yuz bizniki so'm. emas. Shu sabab mayli. Sanibda hozir qaytaramiz. Sanibda qaytaring. Aka uzdiraman. Sanib. Akkaunt bizniki emas, bizniki bo'lganda Ronaldoni olardik. Sanib tiqib. Ha, tiqib. Ey, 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 отказ. Hozir mana kimlar? Hech kim kerak emasa? Yo'q, Sanibda отказ qiling. Upamecano hozir отказ qilamiz. Mana ularni ichiga ko'taraylik. Hop, bular kerak emas. Upamecano. Qaysi kerak emas? 117 ham kerak Didi emas. ham kerak emas. Mana Koller tiqib. Kobel yaxshi. Ha, Ikki Koller Di Maria bilan mana qolsin. Hop, keyin mana Koller. Menimcha ikkalasini ham tiqib yuboribdi. Ha. Koller tushgan edi Ha, boshida. tushgan, tushgan tiqib yuborgan. Husanovdan. 30 mingta bo'lar ekan. Husanov, Husanov, Husanov. Sal qoldi bosib yuborishimga. Xo'p, Bo'ldi, men. Di Mariani ham tiqib ko'ring. Mayli, qarang. Aytamikan qanchaga? Bruno Gimaroy. Bruno vo 40 mingta ekan. 40 ming, 8 mingta yetamikan? Yonlar bersangiz yetadi, 117larda. 119 Roberto ham tushgan ekan. Yo'q. Yemay. Xo'p, 7 mingtamidi, 10 mingtamidi? 40 mingta edi. 7 mingta kerak edi. Да, 7 mingta. Ularni bo'lsa, oling. Bunday qilamiz. Husanovni o'yin. Xo'p, Husanov, keyin Uni Kobel, uni Saliba. Kobelni o'yin. Kobel yaxshimi? Qaysi biri yaxshi? Так, Kimmich tovaraylik. Kimmich turaversang, Kimmich 3,5 mingta-yu. 6 mingta ekan, ekan. Kimmich tursin, Kimmich. Kimmich kerak emas. To'xtang. Shunday skrinshot qilib turib akkaunt egasiga bitta tashlaymiz, tiqib yuboraylikmi deb. Hozir qaytamiz. Demak, akkaunt egasi Ronaldoni o'rdilar dedi. Shu sabab hozir biz Kommentga Goatni bayt qiling. olamiz. Kommentga bayt. Ha. Ronaldomi, Messimi? Kommentga yozib ketinglar, jigarlar. Abubakar aytyapti, Messi мусор deyapti. Men aytyapman, Messi ham нормальный игрок bo'lgan, bir o'ziga yarasha desam. Abubakar o'ta bir gazlayapti. Messichilar мусор deyapti. E, aldayapti. Hazil hazil. Давай, bosing. Xullas, Ronaldoni olamiz mana. Goat. Siz nari qo'lingizni ko'taring. Absolyut nima bo'ladi? Mana teng ko'taring mana. Ha, unmas to'lgan ekan. Да. O'shaning uchun yangi tushgan o'yinchilar ham yurmagan ekan. Mana, mana, mana. Ronaldo, Portugaliya, CT. Да, bu bola o'g'il bola, bu bola o'g'il bola. O'ta zo'r o'ynaydi. Удар, hamma yo'q, короче. Давайте kuchaytiramiz. Baribir Ronaldo Ronaldo da, tushunasizlarmi? Aha, Messi yomonlayapti bu gapi bilan. Messichilar kommentga tushib yozib ketinglar. Ronaldo. Так menga farqi Lekin yo'q. ko'rdinglar, 20 minut pointga Nega? tushdi, 108 tushdida, keraksiz o'yinchilar tushdi. 2 marta tushdi. Men qarang. Ronaldo, Messi. Ronaldo. Menga Neymar. Ani memdi. Tushib ketdilar jigarlar. Да, Mana biz Ronaldoni oldik. Да, o'zinglar ko'rgan. Давайте mana tepaga qo'yib turaveraylik. Ha, qalin yo'qolgan. Yetishga o'zinglar ko'rishinglar uchun. Shu. Video shu joyda o'z nihoyasiga yetyapti. Ko'rganinglardek 127 over. Akkaunt egasi Nurullo U ukamizga tushdi, rahmat aytib tushmadi qolamiz. emas, tushdi, lekin Musor ketmata tushdi. tushdi. Да. Ha. Ikki Xullas, marta yaxshi video bo'ldi. Muhimi, eng kerakli o'yinchini oldik. Akkauntni berib turgan okaxon братан ga rahmat. Nurullo братчик, Ha, eng qizig'i братчик. bizdan kichkina. Ha, bizdan kichkina ekan. Да. Xullas, короче, ko'rib turgan bo'lsa videoni, rahmat. Ko'rdinglar mana. Agar sizlarda ham bo'lsa, bersanglar bo'laveradi bemalol videolarga. Videoga like bosib, Kanalga obuna obuna qo'yinglar. qo'yish esdan chiqmasin. Hammanglarga xayr, sog' bo'linglar.